Assalomu alaykum. Kod o'zi uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Java'da string mavzusini o'rganishni davom etamiz. Bugun darsimizda bir osonroq bo'lgan yana bir ikkita metodlarni ko'rsak string. Deylik, mana bizda bitta string bor, o'zgaruvchi bor. S1 degan. Java. Xo'p. Biz mana buni bilamiz. Ya'ni stringni uzunligini bilish metodi bor. Ya'ni length degan bitta metod chaqiramiz. U bizga mana shu stringni nechta charakterdan tashkil topganini ko'rsatadi. Agar mana ko'rsak, 4 chiqdi. Chunki bu yerda 4 ta charakterdan tashkil topgan. Agar bu yerda masalan bitta bo'sh joy qo'yib, mana bitta undov qo'ysak, bunda hozir 6 ta bo'ladi, chunki undov va bo'sh joy ham bitta charakter hisoblanadi. Xo'p, bu eng oson metodlardan bittasi edi. U bizga int tipli bitta o'zgaruvchi qaytaradi. Ya'ni agar biz buni mana bunday qilib yoqsak, length deb, bu bizga mana shu stringni uzunligini son qilib jo'natadi. Mana va shuni biz ekranga chiqarib qo'ysak bo'ladi. Buni bunaqa yozishni sababi ba'zida dastur davomida aynan shu stringni uzunligini sonini olib ishlatish kerak bo'ladi. Xo'p, bu eng osondan bittasi edi. Endi keyingi ko'radigan metodimiz char at deb aytiladi. Xo'p, mana deylik bizda bitta kod uz deb yozaylik, string bor. Biz bunga bunday metodi bor. Mana shu stringni char at degan, ya'ni mana shu yerda hozir bitta indeks beramiz. Mana shu indeksda turgan charni bizga jo'natadi. Agar bu yerda hozir 1 yozsak, biroz qog'oz qolib ketdi. Mana ishlatamiz va natija O harf chiqdi, ya'ni aynan mana buni oldi. Buni biz xuddi bitta array tasavvur qilsak bo'ladi. Aslida u bular stringda, ya'ni string charlarni array sifatida o'zida ushlaydi. Mana. Aynan mana shunaqa bo'lib turibdi hozir. Mana mana bu yerda bo'sh joy bor. Xo'p, biz mana shu birinchi indeksda turgan charni oldik. Xo'p, bu metod bizga char tipli o'zgaruvchi jo'natadi. Ya'ni char s deylik, s1 s2 deymiz, teng mana bu yerda x2 toshga charat 1. Mana bizga char tipli o'zgaruvchi keldi. Buni c2 ga qo'yibmiz. Buni agar hozir ishlatsak, xuddi boyagi o harfi chiqdi. Xo'p. Xo'p, keyingi o'rganadigan metodimiz mana shunga o'xshash. Bu hozir bizda bor yo'g'i bitta charni return qiladi. Endi keyingi metod mana shu berilgan stringni char arrayga aylantiradi. Ya'ni mana bu yerda hozir s3 desak, qaylar kod uz deb yozsak, hop s3 точка to, mana bu yerda hozir s3 точка to char array degani bor. Ya'ni kontrol bilan olib borsak, bu bizga bitta char tipidagi array return qiladi. Demak, bizda ham char tipida bitta array ochib olsak, endi o'shani for orqali konsolga chiqarsak. Deylik, mana int aytinglarga i s3.length i++ va bu yerda system.out.println. Xo'p, s3 ni i-inchi indeksini ekranga chiqaramiz. Keyinlar biz hozir bu yerda print elemas, print ishlatib, har bitta charakter chiqqanidan keyin orasiga bitta virgul qo'yib yuboramiz va mana bu oxirgi metod bizga yozib kelamiz. Mana ishlatamiz. Mana mana shu char atdan to char array degani bor. To char array bizga mana shunday char array return qildi va uni ekranga chiqardi. Natija mana shunaqa bo'ldi. Xo'p, endi keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan metod
tushunishga sal qiyinroq, lekin oson. Juda oson. Deylik, mana bizda string bor. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Mana shunaqa bo'lsin. Xo'p, S2 bizda zarur ekan, S4 deb yozib ketamiz. Xo'p, deylik, mana shunaqa da char array o'zgarishimiz bor. Buff degan, ya'ni buffer deb qo'yiladi yoki temper desak, vaqtinchalik deb nomlasak ham bo'ladi. Deylik, buni uzunligi mana 5 ga teng. Endi qaranglar. Bu yerda nima ish qilamiz? Store točka. Bunda get chars degani bor. U o'zini ichiga 4 ta o'zgaruvchi qabul qiladi. Xo'p, birinchi o'zgaruvchi bunday bo'ladi. Mana shu stringni qaysi indeksidan boshlab, ya'ni deylik, ikkinchi indeksdan boshlasin. Ikkinchi parametr tushunishga sal qiyinroq bu yerda. End index -1 deb tushunsak bo'ladi. Ya'ni agar biz hozir mana 5-inchi indeksni yozsak, end index -1 desak, demak bu yerga 4 kelib qoladi. Ya'ni biz aytapmiz, ikkinchi indeksdan boshlab 4-inchi indeksgacha olgan deymiz. Mana shu narsa bizda hozir ikkalasini oladi. Aynan mana shuni oladi. Mana. Ikkinchi indeksdan boshlab 4-inchi indeksgacha oladi. Xo'p, keyin aytamiz. Mana shu bitta satrni mana shu bo'lakchasini olib oldi. Mana shu bo'lakchani charga aylantirib, mana bu buff degan arrayga joylashtirgin deymiz. Va mana shu joylashtirayotgan paytda buff degan arrayni deylik 0-inchi indeksidan boshlash. Oxirgi parametrni hali ko'ramiz. Xo'p, va natijani biz kelinglar ekranga chiqarsak. Hop, tushgan print qilin. Oddigina buff deb yozib qo'yamiz va mana ishlatamiz. Xo'p, bu yerda S, D, Y chiqdi. Demak, xo'p, demak bu ikkinchi indeksdan qirqib olishni boshladi. Xo'p, mana bu bizda mana bu start index, mana bu end index. End index minus start index nechta bo'lsa shuncha tarakda qoladi. Ya'ni agar biz bu yerda bunday yozadigan bo'lsak, start index mana bu 2 ga teng bo'ldi. Xo'p, keyin end index teng bo'ldi 5 ga. Xo'p, endi bu nima ish qiladi? Ikkinchi indeksdan boshlab, ya'ni start indeksdan boshlab end index minus start index nechaga teng bo'lsa, shuncha charakter qirqib oladi. Tushunarli bo'ldi. Hozir 5 minus 2 bizga 3 ga teng. Bu aynan mana shu 3 tani oladi. 3 tani qirqib oladi va o'shani buff degan mana bu char arrayga joylashtirishga harakat qiladi. Ya'ni joylashtiradi. Mana bu yerda 0 ni ma'nosi mana bu buff char arrayni 0-inchi indeksdan boshlab mana bu qirqib olingan bo'lakchani joylashtirishni boshlaydi. Agar biz bu yerda hozir bunday qilsak, mana buff degan o'zgaruvchini, ya'ni arrayni 0-inchi elementiga biz mana A harfini joylashtirib qo'ysak, xo'p, endi agar buni hozir ishlatsak, bizda mana shu yozuvni o'zi chiqadi. Sababi A ni ustiga yozib ketdi C harfini. Agar biz mana bu yerda bir harfni yozib qo'yganimizda edi, ya'ni birinchi indeksdan boshlab joylashtir degan bo'lgan edik. Mana bu yerda u mana bu qirqib olgan bo'lakchani birinchi indeksdan boshlab qo'yishni boshladi. 0-inchi indeksga umuman tekkani yo'q. Agar bu yerda mana 2 yozib qo'ysak, ishlatsak, endi bu yerda hozir hech narsa o'zgarmadi, chunki mana buni ikkinchi indeksida, ya'ni birinchi indeksda hech narsa yo'q edi. Deylik, mana birinchi indeksga ham qandaydir bitta o'zgaruvch yozib qo'yamiz. Mana. To'shi qolib ketdi. Xo'p. Demak, yana bir marta takrorlaymiz.
Maaş indeksten boşlayıp mabu minus mabu demek 3 keting buladı. 3'te indeks 3'te çaraktır oladı. 3'te çaraktırını alıp mabu eriye mabu indeksten boşlayıp kuyu boşlayıp. Manası o şey. Hop, keyingi derslerde yana stringni o'rganishni davom etamiz.